endigi navbatimiz sog'in sigirlar videosi bo'ladi. Ko'rib turgan bo'lsangiz, mana shu ona bola sigirimiz 25 million so'm baho qo'yilyapti. Nechinchi qoringa bo'g'iz yana? 5-chisi bo'ladi. 5-chi qoringa necha oylik bo'g'iz? 5,5 oy. 5,5 oylik bo'g'iz sigir, do'stlar. Mana bolasi 6 oylik-a? Ha. 6 oy. 6 oylikdan o'tgan bo'lish kerak, kattaroqmi? Ha, bor, 7 oy. 7 oylik. Bir oylik qo'ygan. Ha, shunday, 7 oylik. 16 million so'm savdosi bo'lib turibdi. Ha. Berilmayapti. Telefon nomer qoldiramizmi? Qoldiramiz. Ayting. 91-lik. 91-lik. 232. 232. 7046. 7046. Qayerda sigiri? Sho'rchi shahardir. Sho'rchi shahar sigiri. Kim agar qiziqsa agar mana shu telefon raqamlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. Nechta sut beradi, xudo xolasa? Qiziqsa agar. Qiziqsa qancha sut beradi? 17 litrgacha olganman o'zim. O'zingiz olgan. Mas, bo'lsa tomoq qarasa 20 tagan boradi. 16 bo'ldi. Orqa tomonlardan ham sigirlarimizni ko'rsatib o'tib ketamiz. Kim agar qiziqsa telefon nomer qoldirdik. Albatta aloqaga chiqasizlar. 17 litrgacha sut sog'ib olganman deb akamiz aytyapti. Assalomu alaykum, qadrli Umid Rashidov YouTube kanali obunachilari. Do'stlar, bugun barcha obunachilarimiz talablariga binoan, ya'ni sho'rchilik obunachilarimiz talablariga binoan Surxondaryo viloyati Sho'rchi tumani mol bozoriga keldik. Hozir birinchi videomiz, sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan videomiz sog'in sigirlar, urg'ochi buzoqchalar va bo'g'iz sigirlar haqida bo'ladi. Do'stlar, videolarni ko'rasiz. Endi iloji boricha video qildik. Endi men o'zim tasavvur qilganchalik katta bozor emas ekan, lekin obunachilarimiz talablariga binoan keldik. Ko'rasizlar, ikkita video qildik, ko'p ham video qila olmadik, chunki kichkina mollarni ham so'rashdi. U yerda yurishni o'zi bir qiyin masala, chunki mollarni umuman ko'rsatib bo'lmaydi u yerda. Odam shunchalik tirband, mollarni ko'rsatish imkoniyati yo'q ekan. Katta mollarni imkon qadar syomka qildik, telefon nomerlari oldik sog'in sigirlarga. Agar videolar ma'qul kelsa, obuna bo'lib qo'yasiz, likeni bosasiz. 18-iyun sanasiga videolarni olyapmiz yakshanba kuni Sho'rchi mol bozoridan. Qani videolarni ko'ramiz, gaplashamiz. Xudo xolasa kamini bu hafta Zang mol bozoridan to'ldiramiz. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'lasizlar. Ho'kscha ikkinchi bolasi, ho'kscha 8 ta suti bor ekan sigirimizda. Narxlarini qancha aytyapsiz aka? Narxini. Narx 15 million deyapti. Savdo bo'ldimi? Savdo 12 million. 12 milliongacha savdolari bo'lib turibdi, 15 million so'm baho qo'yilyapti. Telefon nomer qoldiramizmi yo'q? Sho'rchini o'zini sigirimi? Denovniki. Denovdan i Sho'rchidan obunachilarimiz bo'lsa, telefon nomer qoldirishingiz mumkin, agar bozorda sotilmasa. Izi bormi? Telefon nomeri bering bo'lmasa. 99 731 1098. Mana shu telefon raqamlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. Bunisichi? Bu nechinchi bola? Bunisini, buni ham ikkinchi bolasi, erkak 5 kun bo'lib tuqqan. Nechta sut bor? Suti 6 ta sutiga javob. 6 litr bir kunda buzoqdan tashqari. Uni narxi qancha aytilyapti? Narx 12 deyilyapti, 10,5 savdo bo'lyapti jazman. Berilmayapti. Bitta ko'rsatib o'tib ketamiz. Bu ham shu telefon raqamlarida bo'lishadi. Bolasi o'ksa? O'ksa bolasi 5 kunlik buzoq. Shu telefon raqamlarida bo'lishadi. Denovlik akalarimiz, Sho'rchi Denovdan bo'lsangiz, aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Mana shu telefon raqamlarga bemalol bog'lanib, sigir sotib olsangiz bo'lar ekan. Izi bor ekan bular. Denov Sho'rchilarga ham dastavka bor, a? Sho'rchilarga ham dastavka qilib berishadi. Nechinchi bolasi ekan bu? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ikkinchi buzog'i nechta suti bor? 12-ta, 13-tagacha. 13-tagacha buzoqdan tashqari sutlari bor. Urg'ochi bolasi. Narx qancha aytyapsiz? Narxini 15 qo'yyapman, 12 million so'rayapman. 12 milliongacha savdolar bo'lyapti. Sigirimizni bo'yi 1,50 bor. Buzoqchasi ham necha oylik bo'ldi? Bir oydan endi o'tibdi, buzoqchasi ham katta. 12 millionga berilmayapti, 15 million so'm baho qo'yilayotgan ekan. Agar bozorda sotilmay qolsa mabodo, telefon nomer qoldiring. Yoz. Ayting. 99-lik. 99-lik. 755. 755. 4075. 4075. Qayerda sigiri? Qo'ybesh degan joy. Qo'ybesh. Sho'rchiga qaraydimi yo'q? Denovga qaraydi. Bozorni mana akalarimiz sigirni olib kelishgan. Nasib bo'lsa, kimga mana shunday sigir kerak bo'lsa, izi bormi yo'q shu bittami? Izi bor-a? Denov qo'ybesh sigirlari izi bor ekan, albatta aloqaga chiqasiz mana shu telefon raqamlarga.
Özümüzde akalarımız sigiri. Neçinci bolasiz aka? Neçinci bolasiz aka? Xo'p. 9 million 600, 9 million 700 bo'ldi. Savdosi. Ha. Bolasi urg'ochimi? Urg'ochi. Sinishda bor. Garantiya 6 litr, 7 litr suti bor. Aha. Qayer sigiri? Markus Oxindiki. Telefon nomer qoldiramizmi? Ha, 99 lik. Xo'p. 578 99 lik 578 1190. 1190. O'zingiz Mardon. Mardon akamizning sog'in sigirlari. Aka, o'zingiz nomeringiz a? O'zim nomerim. Bo'ldi, mana shu raqamlarga aloqaga chiqasizlar. Izi bormi yo bittami? Ko'p, buni ham bizdan, ana ham akaniki ko'p. Bo'ldi. Izi bor, aloqaga chiqaverasizlar. Ha. Akaniki ham tushiring. Bo'ldi, tushiramiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz aka? Nechinchi bo'lasiz aka? 3-chi bo'lasiz, nechta suti bor? Buzog'dan tashqari bir pulda. 15. 15 litr suti bor. Mana. Sigirni ko'rsatib o'tib ketamiz. 15 ta buzoqdan tashqari bir kunda suti bor. Buzoqchasini ko'rsatamiz. Buzoqchami? Urg'ochi bolasi. Mana sigirimiz orqa tomonlardan ko'rsatsak, juda zo'r. Sigirimiz qulay. Mana bolasi urg'ochi. Nech kunlik bo'ldi buzoq? 1 oylik. 1 oylik buzoqchasi bo'libdi. Narxlar qancha bo'lyapti? O'zingiz qancha aytyapsiz? Qancha baho qo'yilyapti? 15 million so'm baho qo'yilyapti. 11 milliongacha savdolari bo'lib turgan ekan. Narxlar juda qulay. 11 dan sal o'sib 12 million bo'lsangiz ham juda qulay sigir mana shular. Qaysi telefon nomer? Yangi telefon raqamlariga aloqa chiqsak bo'ladi. Yana eslatib o'tib ketamiz. Aka, telefon nomer qoldiramizmi? Bizi bo'lsa ayting. 91 lik 586 30 78. Mana shu raqamlarga aloqaga chiqasizlar. Qayer sigiri bu yo? Qayer? Sovjon. Sho'rchiga qaraydimi? Sho'rchiga qaraydi. Sovjonning sigiri ekan. Lekin juda zo'r sigir. 11 millionchi savdolari bo'lib turibdi. Boqilgan sigir 8 million 800 ga olindi. Bo'yi 1.40 bor. Semiz sigir. Boqilgan 8 million 800 baraka bo'ldi. Buzoqdan tashqari 8 ta bor. 3-chi bolasi buzoqdan tashqari 1 kunda 8 litr suti bor. Bolasi urg'ochimi? Erkak. Erkak, ko'kizcha bolasi. 5 kun bo'ldi turdi. 5 kunlik buzoqcha. Narxlari qancha bo'lyapti? 8 million bo'lyapti pashta. Savdosi 8 million. 7 million 800 bo'lyapti. 7 million 800 is 8 milliongacha bo'lib turibdi. 8 dan baland bo'lsa baraka bo'ladi, ha? Nasib bo'lsa mana bolasi 5 kunlik buzoqcha. Sho'rchini o'zinikimi? O'zinikimi. Telefon nomer qoldiramizmi? Shart emas, bozorda o'zida sotiladi, xudo xolasa. Sotiladi. Bo'ldi, gap yo'q. Savdoingizni bersin aka. Nechta suti bor buni? 6 million 700. Mana sigirimiz savdo bo'lyapti. Sog'in sigirlar mancha anchagina arzon. Sho'rchida. 6 million 700 savdosi bo'lib turibdi. Endi Weber kamroq bo'lsa. Bobo, yaxshimisiz? Nechinchi bolasiz ekan? Buzoqcha. 3-chi bolasi? Ko'kizchami? Urg'ochimi? Urg'ochi. Urg'ochi 3-chi bolasi. Nechta suti bor ekan? Suti nechta bor? 1 kundami? Yo'q, bir mahalda. 1 kunda 6 litr suti bor. Narxlar qancha bo'lib qoldi? 7 million 100 bo'lyapti. Bermadingiz. 7 million 100 bo'libdi. Berilmayapti. Orqa tomonlardan ko'rsatib o'tib ketamiz. Ozonroq varianti sigirda. Arzonlardan so'raganlar uchun arzonlarini ham ko'rsatib o'tib ketyapmiz. Navbatdagi sigirimiz 3-chi bolasi, qornidagi 4-chi ekan. Yana ham bug'oz ekan. Ko'kchami bu? Urg'ochi ekan bolasi. Bitta ro'zg'orda obod qiladigan bo'l deb aytishyapti akalarimiz. Qancha baho qo'yilyapti? 82 bo'ladi. Savdosi 8 million 200 savdolari bo'lib turgan ekan. Sho'rchi mol bozorida. Standart 3 million 900 39 ga baraka bo'libdi. Mana bu molimiz ham 3 million 900 savdosi badani yaxshi ekan. Endi unajinlarni narxlarini ko'ramiz. Qanday bo'lyapti? Zang bilan taqqoslaymiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz aka? Qancha bo'lyapti savdosi? 38 bo'ldi savdosi. 38 gacha savdo bo'lyapti. 4.5 lar bo'lsa baraka bo'ladi deb turibsiz. 4 dan oshsa 4 dan oshsa baraka bo'ladi. Xudo xolasa 38 ga berilmayapti. Aka, qancha savdo qoldi? 42.5.
4.250.000 savdosu bo'lib turibdi xonajinimizda. Mana bu xonajilarimizda kattaroq kattaroqini 41 so'rashtiribdi. Mana bu kichkinamizda esa 3.000.000 so'm so'rab turibdi. Ikkalasi bir joyda 7.100.000 so'm savdo bo'layotgan ekan akalarimizda aytishlari bo'yicha. Mana u qancha qoldi do'st? 3.000.000 so'm mana bu g'ulajimiz sut buzoq duvali yosh ekan 3.000.000 so'm savdosi bo'lib turibdi. Mana u qancha bo'ldi? 31 olachi. 29 bo'ldi. Qoramizchi. 37. 37 savdo bo'layotgan ekan. Bunajin kichik buzovchalar narxlari unchalik arzon ham deb bo'lmaydi. O'zingiz bilan pashta bir xil zaymoq. Yana ham bo'lmadik. Hali ertalab soatimiz 7 ham bo'lgani yo'q. 15 daqiqa 7. Buzovchalar qancha bo'lyapti? 45 so'rayapti. Ikkalasi bir joyda 45. Ya'ni ko'rsatib qo'yadim. Hoz. 500 ikkalasi bu joyda. Qanchadan bo'lyapti barodachalar? 27 ga 26 bo'lyapti. Mana 27 ga 20 bu 27 mi? 26. 26. Bu narigi 27. Mana aka, bir oy kattami deyman-da. Katta emasmi? Mana bu buzovchalar. Navbatdagi kichik buzovchalarni ham ko'rsatib o'tkazdik. Aka, qanchadan bo'lyapti bular? 2.5 gacha savdolar bo'lib turibdi. Kichik buzovchalarimizda, urg'ochi buzovchalarda narxlar ostidan tanishtirib o'tib ketyapmiz. 2.5 gacha mana shularda savdosi bo'lib turibdi. Sho'rchi mol bozoridan. Bunisi bular ham bor. Bu tomonda qanchadan bo'layotgan ekan bular? 2.5 yarim. Ikkita sarimi? Olamizchi? Olar 27. Ikkita sarimiz 5.5, olamiz 27 savdolari bo'lyapti. Ko'rishingiz mumkin. Hammasi buzovchalar kichkina, buzovdan chiqqan. Bo'ylari 91 metr. Qancha olindi? Qancha ketdi? 3.600. 3.600. Buzovchalar salkam zang bilan bir xil. Arzon ham deb bo'lmasga. Bular hammasi sotilgan, prosta egasi ularni chiqarishga. Bu tomonlarni ham bitta ko'rsatib o'tib ketay, kattaroq variantlarni. Bu yog'i o'kishalar ekan. Aralash chiqrak mayli. Qancha qoldi? 45 savdosi bu ho'kizcha 4500 ho'kizchamizda savdosi bo'lib. Bu tomonda kichkina mollarda joy ekan. Bu yerda mollarni video qilishda ham imkoniyati yo'q i bu yerdan so'rashda ham vaqtli imkoniyati yo'q. Judalik qilin, shuning uchun video qila olmaymiz. Uzr do'stlar, keyingi safar abetlarda kelib bir video qilishimiz mumkin. Hozir molni ko'rsatishda ham imkoniyat yo'q. Chiroyli video ham bo'lmaydi bu yerda. Yana ham ko'ramiz. Mana shu g'ulajimizning 4.300 savdosi bo'lib qoldi. Qatorlarda ko'rsatyapmiz 4.300. Kattaroq variantlarni ko'rsatyapmiz. Mana sotilganlarni ham ko'rsatib, ikkalasi 8.600 ga baraka bo'ldi. 8.5 savdosi bo'lib qoldi. 4.000.000 bo'lsa, bu ham baraka bo'ladi.